Diqqat, super taklif sizlar uchun va do'stlaringiz uchun. Oson kelib dam olish uchun va lokatsiyasi qulay joydan joy so'rovmidingiz? Mana, kirganda stol, yumshoq mebel, полностью uchta спальник imiz bor dachamizda umumiy. Qaranglar, chiroyli спальник, двухспальник, o'zini санузел lari bilan 1 800 000dan avgust oyini oxirigacha ish kunlariga gaplashib qo'ydim. Qaranglar, спальник lar o'zini санузел lari bilan. Bu tomonimizda зимний кухня, shunaqangi приятный, yaxshi. Bu tomon детский спальник larimiz, shunaqangi kravatlar. Bu yerda PlayStation, kolonka, mazza qilib dam olasizlar. 1 800 000dan, lekin zo'r narx, taklif. Mazza qilib kelib do'stlar davrasida dam olish uchun ajoyib taklif beryapman. Ho'p, qaranglar, basseynimiz 10ga 5, o'zini финский saunasi, o'tin bilan ishlaydi. Remontli, yep yengil, to'g'ridan to'g'ri egalari nomer bilan qoldiryapman. Tashqarida зеленый zonamizni, bu tomonda arg'imchoq, qozon o'choq, tapchan, hamma sharoitlari bor. Lokatsiya Bochkada joylashgan joyimizni. Chorvoqlik boladan chiqyapman deng, xudo xohlasa, narxlarini chiroyli qilib beradi. Shanbadan, jumadan yakshanba kunlariga договорный, bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi.